Assalomu alaykum, bolajonlar. Tinchmisizlar, tuzukmisizlar? Короче, qaranglar, kommentga kirdim. Bitta брат yozibdi mana. Aytdim. Streamga 10 bolalar dedim. Ha, deyishdi, qiling deyishdi. Давай, bu gapga endi qilmoqchi bo'ling dedim. Qaraysizlar, endi stream добавить донат kerak emas. Мой первый стрим deb qo'ya qolaylik. Yo, to'xtanglar. O'zbekcha yozib qo'yaylik, o'zbekmiz. Go. Stream bo'ladi. Stream mana. Hop, yana. PUBG Mobile foto, ana fotosi bor ekan. Для детей указывайте информацию. Yo'q. Ha, да, для детей mayli. Mayli, yosh bolalar ham ko'radi-yu mana. Для детей deb qo'ya qoling. Ошибка создания трансляции. Нажмите под уровнем для получения информации. Hop, bosdik. Mana доступ nima запрещен. A, запрещен. Voy, uni. Uni qanaqa man hozir stream qilaman? Доступ im. Nima? Nima bashunlar? Сука man uni. Jinnimi bu? Man shuncha akkauntga email yozdim, anaqa qildim, parol tiqdim, uni. Hop. Hazillashyaptimi bu? Hazillashma. Kechami o'tgan kuni bir hafta bo'ldi stream qiluvdim. Stream qiluvdim man 100talik. Javob beraman, mana bu yerda efir turuvdi. Man stream qildim. Obunachilar keldi mana, dokaz. Ikkita obunachi sразу uchib keldi mani oldimga. Stream qilganimga bu 100talik bolalar, 100talik man qiluvdim. Man streamda yuzimni ko'rsatmoqchi edim sizlarga, mayli. To'g'risini aytib beraman. Mana, menda hamma dokazlar chiqadi mana. Sekund. Nima deb yozibdi? Ha. Klassizmi поддержка qilib turaman. Hozir. Брат yoza olaylik. Uningni mana qara, 7 sekund oldin, 7 sekund oldin mana подписчик im mana Fazliddin. Mana menga поддержка kerak bo'lsa qiladi. Chiroyli, men ota-ona nima ko'rayotgan bo'lsang, bola, prям от души senga rahmat. Prям от души молодец bolagan. Prям klassimni поддержка qilib turaman deyapti kerak bo'lsa. Sizlarning ichingizdan mana shunaqa odamlar bormi? Ha? Bormi? Komment yozib turasizlarmi? Mana shunaqa ha qiling deysizlarmi? Yo'q. Qaranglar, Shuncha, mana qaranglar, mana qaranglar. Mani ko'rayotgan odamni qaranglar. Qaranglar, qancha odam ko'radi mani. Просмотр ni ko'rasizlar, qancha odam ko'radi mani. Mana. Qancha odam ko'radi. O'shani ichidan bitta ikkita odamlar mana manga, mana прям fanatni fanati. Yo'q, man bilmayman прям. Mayli. Mayli. Unaqa odamlar ko'paysin, iloyim. Mayli. Если чё, от души rahmat. Pashali. Ko'rayotgan bo'lsanglar, man hozir прям, mana прям именно mana hozir videoni qo'yaman. Hozir. 1 sekund. 1 sekund. Fazliddin, брат, hozir ko'rsalar, прям aktiv bo'lib bersalar, mayli. Hozir, брат, aktiv bo'lib bersalar shu videoga, mana shu video прям данный момент qo'yaman. Keyin данный момент сразу mana shu запись yana yoqamanda. Данный момент yana sizlarga yana bitta video chiqazib beraman. Hozircha hammaga xayr. Но, hali ko'rishamiz, hali ko'rishamiz. Hozircha hammaga xayr.